Assalomu alaykum. Qon.uz'ning YouTube'dagi kanali muxlislari eng muhim va qiziqarli xabarlarni taqdim etishda davom etamiz. Yangi yil kechasi Istanbuldagi tungi klublardan birida qo'poruvchilikni amalga oshirgan Abdulqodir Masharipovni qo'lga olish bo'yicha maxsus amaliyot o'tkazildi. Kelib chiqishi O'zbekistonlik ekani aytilayotgan terrorchi Istanbulning Esonyurt tumanida qo'lga olingan. Xabarlarga ko'ra, Masharipov Qirg'izistonlik Gumashtasining uyida yashirinib kelayotgandi. U bu yerga 3 kun avval ko'chib kelgan. Abu Muhammad Frosoniy nomi bilan tanilgan Masharipovning yonida 4.5 yoshli o'g'li ham bo'lgan. Ta'kidlanishicha, politsiya amaliyoti chog'ida terrorchi da o'qotar qurol bo'lmagan va qarshilik ko'rsatmagan. Abdulqodir Masharipov Afg'onistonda tayyorgarlikdan o'tgan, bu haqda shahar gubernatori Vosif Shahin ma'lum qildi. Terrorchi ushlandi, so'roq davomida o'z aybini tan oldi, uning barmoq izlari fojia joyidan olingan barmoq izlari bilan mos keldi deya aniqlik kiritdi. Masharipov O'zbekistonda 1983-yilda tug'ilgan. U 4 tilda bemalol gaplasha oladi hamda yaxshi tayyorgarlikdan o'tgan. Katta ehtimol bilan yirik terrorchilik guruhlariga aloqador deya ta'kidlab o'tdi. Shahin. Turkiya hukumatining taxminiga ko'ra, terrorchi mamlakatga 1 yil avval kelib, Istanbulda xonadonlardan birini ijaraga olgan, shundan so'ng bir necha bor yashash manzilini o'zgartirgan. Kecha esa Abdulqodir Masharipov O'zbekiston fuqarosi ekani tasdiqlandi. Anadolu agentligi xabariga ko'ra, Masharipov Farg'onaning Qo'qon shahrida ro'yxatda turgan. U 6 yil muqaddam O'zbekistondan Afg'onistonga o'tgan va shundan keyin ortga qaytmagan. Ushbu shaxs terrorchilik guruhiga a'zoligi tufayli O'zbekistonda qidiruvdagi shaxslar ro'yxatida bo'lgan. O'zbekiston xavfsizlik xizmati vakillari Turkiya tomoni bilan Abdulqodir Masharipov ishi bo'yicha yaqin aloqada ekani, terrorchining harakati bo'yicha tergovda mavjud ma'lumotlarni taqdim etishga tayyorligini ma'lum qilgan. U Reyna tungi klubiga uyushtirgan hujum oqibatida 39 kishi halok bo'lgan, 69 kishi jarohatlangandi. Bu terakt uchun javobgarlikni IŞİD o'z zimmasiga oldi, ammo birinchi kunlarda terakt ijrochisidan darak yo'q edi. Shuningdek, Turkiyada Masharipovning ko'rsatmalari asosida 27 kishi qo'lga olindi. Ulardan 15 nafari ayollar, qo'lga olinganlar yonida 29 nafar bola bor. Turkiyadagi nashrlarning yozishicha, qo'lga olinganlar orasida Tojikiston fuqarolari bor. Hurriyet xabariga ko'ra, qo'lga olinganlarning barchasi IŞİD'ga aloqadorlikda gumon qilinmoqda. Turk maxsus xizmatlari Bursa'dagi 6 kvartirada qo'lga olgan shaxslar O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston va Xitoy fuqarolari ekani aniqlangan. 7-chi uyda odamlar bo'lmagan, ammo u yerdan 40 ta pasport, 38 ta soxta karta va 15 ta mobil telefon topilgan. Masharipov 36 soatdan buyon bir kishilik kamerada saqlanmoqda. U kim bilandir gaplashishni istamayapti va barcha ko'rsatmalarni yozma ravishda bermoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana shu manzilda kelasi sonlarda ko'rishguncha deymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.